Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqlarim. O'zimni пампушка qizlarim. Bu videoyimni faqat 60 dan baland bo'lgan razmerlar ko'rinsin. Ozg'inlarga mani двойка larimdan razmer yo'q. Hurmatli pompaloqlar, так, elimdagi двойка вообще zo'r narsa, materiali марлёвка лён. Yonlarini ko'rasizlarmi? Shimlarini qanaqa посадка lari чётки. Boksalarni bemalol yopadi. Ranglari серый si, oqi, бордовый si bor. Ручной работа lari bilan. Hurmatli pompaloq пампушка lar. Yana qaytarib aytaman, bu razmerlar faqat katta razmerlarga 60, 58, 60, 62, 64 razmerli qizlarimiz uchun спец заказ. Elimdagi двойка ni sizlarga bomba narxda beramiz. Telegramda mana bu nomerlarga yozsanglar, alo desanglar, o'zim доставка xizmatlarini chiqarib beraman. O'zimizki emas, ishlab chiqarish emas. Maza qilib yuvib yuvib kelasizlar. Ha, buni kiyib tog'larga borib, maza qilib plyajda dam olib kelasizlar. Hammanglarni yaxshi ko'raman, do'konimizda kutib qolaman.